Biz xarber olamiz. Misol qancha arzon mashina topsa, shuncha bosh to'lov kamroq chiqadi. Misol uchun 10 million mashinani 7 mingga topsin, bosh to'lovsiz xarber beraman. Xo'p, buni bosh to'lov qancha bilan chiqadi? Bosh to'lovi o'tgan safar 2 mingga qo'yilgan ekan, endi Akbar aka an'anaviy sodiq qolgan holatda o'shanga 200 dollar o'tib beraman, 1800 boshlanish to'lov bilan hammasi o'tib ichida qilib beraman. Bu 2022-yil. 2022 ya bu. 2022 avtomat korobka probega 15 mingga yurgan. 1700. Bu obzorda 1.5 mingga chiqarib beramiz. 1.5 ming bilan. 1.5 mingga hammasi o'tib ichida. O'sha. Do'stlar 1.5 ming bilan mana shu. LED farlar qo'yilgan, ravon. Defliktorlar qo'yilgan. Tabloda ham ko'rsatdi probeglarni. Rullar qo'yilgan. Yangi mashina, masla. Salohiyat ketmagan hali. Mexanik ha, 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Gazlar bilan to'liq jihozlangan, 4-inchi paketli gazi bor, balonlari yangi. Xo'p, buni boshlanish to'lovini 1800 bilan qilib beraman. 1 paketli gazi bor. Mexanika korobka. Balonlari yangi buni ham. Buni yurishlari zo'rami? Yurishlari samolyot aka, zo'r emas. Xo'p. Bosh to'lovini 1800 dollar bilan chiqarib beraman. Bu ham 1800 bilan chiqadi, hammasi o'tib ichida. Misol uchun 1.5 ming dollar bilan 3 800 000 oylik chiqayotgan bo'lsa, 2.5 ming dollar bilan 2.5 ming dollar bilan 500 ming, 550 ming kamayadi. Qarshi 3 milliondan pastga tushib ketadi, ha? 3 millionga yaqin, 3 million atrofi bo'lib qoladi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek. Do'stlar, bugun 23 mart sanasi bilan haftaning shanba kuni Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Bugungi video obzorimiz ko'pchilik bilgan, tanigan Akbar aka mashinalardan bo'ladi. Mashina olmoqchi edim, lekin bosh to'lovga pulim kamroq degan akalarimizga bu videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya berardim. 1.5 mingdan 2.5 ming, 2 ming atrofida mashinalarni bemalol chiqarib beradi. O'zini nomiga bitta pasport bilan. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ramiz, bo'lmasa biz. Xo'p, Toshkent Sergeli mashina bozorining o'rta glavniy darvozasidan kirmasdan chap qo'lda joylashgan shu yerga kelib bemalol o'zlari bilan gaplashib, mashinalarni ko'rib xarid qilishingiz mumkin. Pastda nomerlarini ham qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib qanaqa savollar bo'lsa beraverasizlar. Do'stlar, mashina bosh to'lovi qancha bilan chiqadi? Oylik to'lovi qancha bilan chiqadi? Hammasini video davomida batafsil tushuntirib ketamiz. Nexia 3 deysizlarmi, Cobalt deysizlarmi, Spark deysizlarmi, Zentra hamma-hammasidan bor. Bo'lmasa do'stlar, biz ko'p gapirib o'tirmaymiz, videoni boshladik. Xo'p do'stlar, bo'lmasa bugungi video obzorimizda bizga Shohir aka yordam beradi. Assalomu alaykum Shohir aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum Laziz akam, obunachilari. Akbar akamni bugun ayrim sababli ko'rib viloyatda ish chiqib qolganligi uchun bu o'zim obzor qilib berishga harakat qilaman. Obunachilarni chiroyli qilib. Xo'p, ha, sizlar uchun obunachilarimiz uchun bugun yangi mashinalarni taxlab qo'yib qo'yganmiz. Hozir bitta-bitta ko'rsatib obzor qilib beraman. Yangiliklar bormi? Yangiliklar bombalari bor aka. Xo'p, qaysidan boshlaymiz aka? Mana shu Cobalt'dan boshlaymiz. Cobalt'imiz 2021-yil avtomat korobka, balonlarda archa balonli tubli 8 diskelida. Xo'p, buni bosh to'lov qancha bilan chiqadi? Bosh to'lovi o'tgan safar 2 mingga qo'yilgan ekan, endi Akbar aka an'anaviy sodiq qolgan holatda o'shanga 200 dollar o'tib beraman, 1800 boshlanish to'lov bilan hammasi o'tib ichida qilib beraman aka. O'tgan safar videoda 2 ming, endi 1800 ga tushdi. 200 dollar o'tib berdik. Biz chunki har obzorda Akbar aka bu bozordan bu bozorga qolgan mashinadan o'tib beradi. Shuning uchun yana telefonda aytdilar, o'tib bergin deb, o'shanga 200 dollar o'tib berdi. Do'stlar, bosh to'lovi 1800 dollar bilan chiqib ketadi mana shu Cobalt'imiz. Endi aka, buni oylik to'lovi qanday bo'ladi? Oylik to'lovini ham bitta aytib beraylik. Oylik to'lovi 5 yilga 4 million 900, 4 million 950 atrofida chiqadi. 5 yilga? Ha. Biz rubiy hisoblab aytamiz, lekin undan arzonroq chiqishi mumkin, chunki kurs hisobiga ozgina 50 so'm 60 so'm o'ynashligi mumkin. Xo'p. Keyingi mashinamiz Spark. Bu yili necha aka? 2019-yil. 2019-yil. Avtomat korobka, shoxlari bor. Balonlari yaxshi. Buni ham o'tgan obzorda
1800 dollar gelen, 1700 dollar gelen, koyuyor ne gelen? 1700. Bu abzorda bir yarım mingi çıkar veremez. Bir yarım mingi bile. Bir yarım mingi, hamar asıldı çıldı, şu. Dostlar bir yarım mingi bile maşallah. LED faralı koyuluyor, ravon, şoklar var, avtomat karab ki. Dostlar motor halat anne, ben bitti kursat varım, uzile bitti baha bir orası, iki salon bitti kursat koyuyor. Aha. Boş dolu 1000. Bir yarım mingi dolu. Bir yarım mingi bile çıkar da. Bir yarım mingi dolu. Dostlar iki salon ya bitti baha bir orası, bunu bir yaxşı. Folikler var. Defektler koyuluyor. Boş dolu 1.5 million bilan oylik dolu qanday endi aka buni? Xo'p, oylik to'lovga keladigan bo'lsa, oylik to'lov 3 million 700 ming, 3 million 750 mingdan chiqadi. 3 million 750 mingdan chiqadi. 5 yilga qilib beramiz. Xohlasanglar o'sha 3 yilgami? Kelinglar, telefon qilinglar, telefonlarimiz yozilgan. Telefon nomerlar pastda yozilgan. Qara, endi misol uchun 3000 pulim bor deganlarga ham chiqarib yuraverasiz. Albatta, 3000 dollar dabavga ko'proq pul beradigan bo'lsa, 1000 dollarga 550 mingdan 650 minggacha oylik kamayadi. Oylik kamayadi. Oylik kamayadi. 1000 dollar, masalan, 1.5 ming nomani 2.5 ming bersa, 500 ming 550 ming kamayadi. 550 ming kamayadi. Bo'lmasa, keyingisiga o'tamiz. Xo'p, keyingi mashinamiz Cobalt mexanik bu. Bu mexanik ha, 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Gazlar bilan to'liq jihozlangan, 4-inch paketli gazi bor, balonlari yangi. Hop, buni boshlang'ich to'lovini 1800 bilan qilib beraman. 1800 dollar bilan chiqadi. Balonlari ham yangi. Baloni yangi, hali endi chizdiq o'chyapti. Bo'lsa, balonlari yangi. Bunisi ham 1800 bilan chiqadi bosh to'lovi. Ichkari salonlarni ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Bemalol boshqa joylar bilan solishtirib ko'raverasiz do'stlar. Chexol poliklari tashlangan. Arqasini ham bitta ko'rsatib o'raylik. Ochildimi ekan? 190. Xo'p, do'stlar, arqadan ko'rinishi mashinani. Aka, endi buni oylik to'lov qanday chiqadi? Xo'p, oylik to'lov 4.5 million, 4 million 450 mingdan atrofida chiqadi. 4.5 million bilan 5 yilga. 4.5 million atrofida chiqadi. 4.5 milliondan o'tmaydi, xudo xohlasa. 4 million 450 ming, 4 million 500 atrofida bo'ladi. 4 million 450, 4 million 500 ko'p chiqsa deyapti, do'stlar. Bemalol endi batafsil bankdan hisoblatib, nima qilib ko'raverasizlar, o'zlari ham hisoblab berishadi. Xo'p, masa keyingi Nexia uch bu. Nexia uchimiz 2019-yil. 2019 bo'lsa 4-inch paketli, 3-inch paketli gazi bor. Mexanika korobka. Balonlar yangi buni ham. Xullas yurishlari zo'r bo'ladi. Yurishlari samolyot aka, zo'r emas. 4 ta yangi balon qo'yilgan ekan, gazlari bilan tayyor mashina. Xo'p, buni oylik to'lovini 4 million 750 4 million 800 mingdan 5 yilga chiqadi. 4 million 750 4 million. Xo'p, kraskasi deyarli yo'q, bitta miyatinasi bor edi. Qayerdadir chiqarilish kerak mana. Miyatinasi bor, mana shuni chiqarib beramiz. Qolgan joylar toza. Qolgan joylar toza, deyarli kraskasi yo'q. Endi ozgina chaqibqi bo'lgan bo'lishi mumkin. Kraskalari yo'q. Bo'lsa, mana ichki saloniga bitta it bor berasizlar. Chexol poliklari tashlangan, magnitofonlari bor. 3-inchi paketli bitta nimalari. Xullas, mashina yaxshi. Kraskalar xudo xolisa yo'q, bitta miyatinasi bor deyishyapti. Orqadan ham bitta ko'rsatib o'ramiz mashinani. Balonlari yangi. Aka, buni bosh to'lovi qancha dedingiz? Buni bosh to'lovini 1800 bilan hamarasi o'tinchida qilib beramiz. 1800 bilan hamarasi xotirasida chiqarib beramiz. Oylik to'lovlarini 3 million 750, 3 million 800. 3 million 750 mingdan chiqadi, do'stlar. Bu jentramizni olmaysiz. Bu jentramiz pochim bugun ertalabdan pochim bo'ldi. Sotildi bu? Sotildi, egalari ichida o'tirishdi. Gap yo'q, men do'stam. Hop, xuddi shunaqa jentram bor. Boshida ko'rsatsangiz qopdi. Video davomida ko'rsatib ketaman. Ko'rsatib o'ramiz-a bo'lmasa. Do'stlar, video oxirida yana bitta jentramiz bor ekan, uni ham ko'rsatib o'ramiz. Bo'lmasa sparklar. Xo'p, o'sha eski obzorda aytgan akvaraga 2 ta 21, 22 jentram sparkim bor dedi. Sparklar olib kelib qo'ydik. Avtomatmi aka bu? Avtomat korobka. Bu avtomat ha? Avtomat korobka. Do'stlar, mashinaning ko'rinishi. Bu 2022-yil. 2022 bu. Ha, 2022 avtomat korobka, probega 15 mingmi yurgan? 15 ming, hali yangi ekan, boshda kam yurgan ekan. Bu
bo'lsa, orqadan ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Aka, buni oylik to'lov nimasi qanday bo'ladi, bosh to'lov? Xo'p, bosh to'lovini 1800 dollar bilan chiqarib beraman. Bu ham 1800. 1800 bilan chiqadi, hamma rasxod ichida. Xo'p, buni oylik to'lovi hozir hisoblab beraman. Bu menimcha benzinda bo'lsa kerak. Benzinda, u hali umuman gaz ko'rmagan. Ko'pchilik 15 4 million 800 mingdan chiqargan. 4 million 800 mingdan. 800 mingdan chiqadi. Bo'lsa bosh to'lov 1800, oylik to'lov 4 million 800 mingdan chiqarkan. Ko'raverasizlar, bunisi ham sizdan. Bunisi ham 2022. Bu ham 22, bu ham avtomat, ha? Bu ham avtomat. Buni ham 1800 boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beraman, bir xil ikalasi. Yurgani buniki 51 ming faqat. 51 ming yurgan, ha? Buni yurgani 51 ming. O'zlama. O'zi radna saka diskalar, balonlari yaxshi. Ichkarisini ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Mana deflektorlar qo'yilgan. Tabloda ham ko'rsatib turdi probiklarni. Rullar qo'yilgan. Yangi mashina, masla. Salohiyat yo'q, ketmagan hali. Mashina akkuratni haydalgan, 51 ming yurgan bo'lsa ham. Ikkalasi ham oylik to'lovlari xudo xolasa bir xil chiqadi. Bir xil chiqadi ikkalovniki. Xo'p. Bo'lmasa ana Gentra'ni ko'rsatib ketamiz. Siz Gentra'ni ham ko'rsatib turasiz. Bor edi. Keyin ko'pchilik aytayapti, bozordan bitta mashina ko'rsak, yaxshi, o'shani ham chiqarib berasizmi bankka? Bizda mashinalarimiz nobodi yoqmay qolsa, o'zligi tanlashgan mashinani serzbank qilib olib beramiz, ularga pulini tikib beramiz. Notarsiz ularga pulini sanab berib, ularga serzbank qilib beramiz. Dehqonlardan, egalaridan topib, o'zlari gaplashsa ham, ha, ha, shunaqa. O'shani chiqarib beraverasiz. Chiqarib beramiz. O'zimizda chiqmagan mashinani pul tikib, ularga olib bera olamiz xaridorligiga. Boshiga 2000, 3000 atrofida puli bo'lsa chiqadi, xudo xohlasa. Shunaqa, shunaqa. Undan kamroq bo'lsa ham chiqarib bera olamiz. Misol qancha arzon mashina topsa, shuncha bosh to'lov kamroq chiqadi. Misol uchun 10 million mashinani 7000 ga topsin, bosh to'lovsiz chiqarib beraman. Pul to'lamasin. Endi ko'pchilik aytadi, bu nimaga oylik to'lovlar baland chiqyapti dedi. Bosh to'lovga ham do'stlar e'tibor berasizlar, juda ham arzon o'shani hisobiga. Oylik to'lovlar sal nima bo'lyapti? Bu tarafga o'tsangiz, mana mashinada. Gentran. O'shaning uchun do'stlar sal qimmatroq chiqyapti oylik to'lovlari. Agar boshiga ko'proq pul bersalaringiz, xudo xolisa, vabshe yengil chiqib ketadi. Shunaqa. Qancha ko'proq pul to'lansa, ham o'zingizlar ham yutasizlar. Chunki foiz kam pulga kam foiz sug'iladi. Ko'proq to'lasanglar, oylik ancha kamroq chiqadi. Misol mana siz parlarga 3000, 4000 bersa, ancha yengil bo'lib ketsa kerak, ha? Shunaqa, misol uchun 1.5 ming dollar bilan 3 million 800 oylik chiqayotgan bo'lsa, 2.5 ming dollar bilan 2.5 ming dollar bilan 500 ming, 550 ming kamayadi. Ashta 3 milliondan pastga tushib ketadi, ha? 3 millionga yaqin, 3 million atrofi bo'lib qoladi. Bo'lmasa, mana Gentra'ni ham ko'rsatib o'ramiz. Xo'p, bu Gentra'miz 2022 yil. Ultra Amerikanka, luklari bor, avtomat korobka. Xo'p, sasenasi. Misol lukli variantda avtomat. Zo'r turibdi. 7 oy tonirovka razichenasi bor. Ruxsatlari bor, tonirovkalari bor, ha. Xo'p, buni oylik to'lovi bosh to'lovini aytib o'raymiz. Ha, bosh to'lovini 2800 dollar bilan chiqarib beraman. 2800 bilan chiqaraman. 2800 dollar bilan chiqarib beraman. Xo'p, oylik to'lovi 5 million 600 mingdan chiqadi faqat. Yili yangiroqligi hisobiga ozgina yangi mashina ham qimmatroq chiqadi o'shaning uchun. 5 million 600 dollar. Bosh to'lovini lekin imkon qadar mana 2800 dollar bilan chiqarib beraman. Ay, kimlardadir 100 dollar, 200 dollar ustim kesib yetmasligi mumkin. Kelishsa savdolashamiz, to'g'ri kelsa o'tib beramiz. Kelaversin, bemalol. Ham gaplashsa, savdolashsa bo'ladi. Shunaqa albatta, iloji yo'q ishda o'zi. Kelishsin, qiziqqanlar mana telefonlar qarlarimizga telefon qilsin, kelishsin, savdolashamiz, to'g'ri kelsa beramiz. Xullas, bu yerda yo'q mashinalardan ham agar so'rasa, xudo xolisa. Shunaqa, bu yerda hozir tashqarida mashinam bor, bitta trekkerim bor. Trekker bor? Trekker 1. Qancha bilan chiqadi? Bordovi rangi. Uni 2.5 ming bilan chiqarib beraman, hamma rasxod ichida. 2.5 ming bilan chiqadi. 2.5 ming bilan chiqarib beraman. Oylik to'lovini hali hisoblamadim. Telefon qilsa, telefonlashsa, kelishsa ko'rsataman, hisoblab, hamma grafiklariga ham chiqarib beraman. Xo'p, bundan tashqari Nexus 3 ham bor, oqi. Ham Nexus 3 ham. Nexus 3 ham bor. 2018 yil shunaqa edi, kelib ko'rsataman. 2018. Xo'p, 90 ming probek, avtomat korobka, mexanika korobka. Mexanika 2018 90 ming probek bo'lgan. To'xtang, uzr, avtomat bu. Bu avtomat. Diskasi yo'q. Diskasi oddiy. Diskasi oddiy, ha.
bo'lsa, diskasi oddiy 2018 90 ming probeg yo'l bosgan oq rangidan. Kraskasi qanday aka buni? Buni kraskasi etbetida chaqib tuqqasi bor-u, lekin unaqa strashli misol bitta butun krilo yo bitta butun sepilgan joylari yo'q. Joyi yo'q-da, chaqib tuqqasi bor azgina. Tekshirtirib oladi kim bo'lsa. Tekshirtirib bemalol ustasi bilan kelib olaveradi. Buni boshlanish to'lovini 2,5 ming dollar bilan chiqarib beraman. Oylik to'lovi 4 million 300 4 million 400 dan chiqadi. 4 million 400. 2,5 ming bilan do'stlar avtomat Nexus 3'imiz chiqib ketyapti. Shunaqa. Xo'p. Shu aytganimda bizda yo'q mashinalarni ko'chadan olib bera olamiz. Hozir ko'chada bor mashinamiz, bitta trekkerimiz bor, keyin bitta Mokri Gentra'm bor. Mexanik korobka 2019 yil 2 ming dollar bilan chiqarib beraman. 4 million 400 mingdan oylik chiqadi. 4 million 400 mingdan chiqadi. Sassenasi zo'r. Archa balonlar turibdi, mezgarlari bor, Porsche rullari ham bor. Gazlari bormi? Bor. Faqatgina mamitga sig'may qoldi. Ha, 4-inchi paketlarning gazi ham bor. Gazi ham bor, ha? Gazi ham bor. Xullas minishga tayyor. Tayyor mashina. Qiziqqanlar shu telefon qilib, kelib, bemalol kelishsa ko'rsataman. Tashqari turibdi bizda, ha, mamitda. Faqat bu yoqiga sig'may qoldi. Mashinalar ko'pligi uchun. Bo'lmasa shular ha bugunchalik. Bizda shular hozircha. Bitta manzilda o'zingiz ham tushuntirib yuborasiz endi boshida tushuntirdim. Manzilimiz Sergiliga kirib kelishdi, mashina bozor o'zgarishdan kelishdi. Birinchi darvoza emas, ikkinchi Glavniy darvoza. O'rtadagi Glavniy darvoza mana. Glavniy darvozadan. Bu yerda mashina bozori ichkari kirmasdan chap tarafda. O'sha darvozaga yetmasdan bu tarafda chap qo'lda joylashgan mana bu archa peshoxotni ham o'zi orientir qo'ysalaringiz bo'ladi. Shunaqa, archani boshi. Ha, yana ham tushunmay qolsalaringiz do'stlar, telefon nomerlarga bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Bemalol bitta nomer o'zimda, pastanlar o'zim tushurasizlar. O'zingizniki tushurasiz. Bitta serigimda. Ha. Bo'lmasa qolgan ma'lumotlarni xudo xolasa telefon qilsa tushunmaganlar bo'lsa shunaqa telefon qilaveringlar. Zayni tushyapti, tusholmayapmiz deb Telegramlardan yozyapti. Qayta-qayta qilaveringlar. Biz ko'taramiz. Iloj imkon qadar ko'rib qolsak, o'zimiz qaytadan telefon qilamiz. Ajdaniga tushunmaymiz. Zayni tushyapti, qilaveringlar qayta-qayta. Bo'lmasa sizga ham rahmat aka video uchun. Xudo xolasa rahmat sizga. Keyingi haftalar yangiliklar bo'lsa do'stlar, bo'lmasa videoga yakun yasaymiz. Hammaga videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat. Do'stlar, albatta like bosmagan bo'lsangiz, bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa bosh to'lov arzon, yengilroq chiqadigan mashinada chiqarishda davom etamiz. Bo'lmasa do'stlar, biz videoga shu yerda yakun yasaymiz.